السلام علیکم برچلر ازگه من اولا بار محترم پریزیدنت مزگه من پریزیدنت ادمیسترس ازگه کت ترحمت دیمو چنن من بگون ریسپولیکا ایدارالر ارو کمیسیس بخاراگه ایتی پیلده من شنگه ایشانگن ایدم ادالت بولیشگه من باشلنشه کلیب من چکرشده گپلششده ایتیدن باشلنمز هر بر Holat bo'yicha tekshirishdim dedim. Endi tekshirish yakuni bo'yicha qanday qarorga kelishadi, men uni 100% uverenman, shu adolatli qaror bo'ladi. Mening bor uzr so'rayman. Shunday chiqishlar balki men qilganim noto'g'ri bo'lgandir, lekin adolatsizlikka o'zim chidamay chiqqan edim. Shu muhtaram prezidentimizgacha yetib bo'lsin. Men uchun ming bor uzr so'rayman. Bugun komissiya a'zolariga ham aytdim. O'zimni kamchiliklarim uchun men javob beraman, lekin adolatsiz tekshirayotganlari uchun men mana yuragimdan to'g'risi taskin topdi. Sal xavotirlar, boshqalar yo'qoldi. Qanday qaror qabul qilinadi? Buni komissiyaning ixtiyoriga. Men hammalari bilan tanishib chiqdim, juda adolatli insonlarni yuborishgan. Ularga fikrlarimni bildirib o'tdim. Chiqish qilmasdan mana vijdonim qabul qilmadi. Buni butun xalqimiz bilishi kerak. Mana O'zbekistonda adolat qanday? Ming bor rahmat muhtaram prezidentimizga. Men o'zimni javobgarlikdan qutulish uchun qilmagan edim buni. Lekin bu yerda kelib, qonunni oyoq osti qilib, odamlarni qiynab, pokazaniya olishga harakat qilganlar o'zini jazosini tortishi kerak degan maqsadda qilgan edim. Mana birinchi qadamlar boshlandi. Bugun o'sha ishni boshlagan menga aytishlaricha o'sha inspeksiya xodimlarini ham ishlarini to'xtatishgan. Qolgan har bir faktni birma-bir hammasi xolisona tekshirib chiqilishini aytishdi. Men har kun chiqishlar qilib, u bo'lyapti, bu bo'lyapti deyman. Yakuni bo'yicha yana bir fikrlarimizni bildiramiz. Hammaga iltimos qilaman. Mani chiqishlarimni ba'zi bir kommentlarni o'qib, umuman boshqa tomondan boshqa masalalarda fikrlar yozishadi. Men maqsadim faqat bitta edi. Shu yetib borsin, adolatli kishilar kelib, adolatli ko'rib chiqishsin degan maqsad bor edi. Mana sizga adolatni O'zbekistonda qanday yangi siyosat olib borilayotganligini, qanday adolatli muhtaram yurtboshimiz borligini mana sizga isboti. Xudoga ming shukrlar bo'lsin. Men o'shanda ham aytdim, u kishi tashrif bilan yuribdilar, menimcha e'tibor bermayotgan bo'lsalar kerak deb. Mana darhol kecha komissiya tuzildi, bugunni o'zi Buxoroga yetib kelishdi. Hammalariga rahmat deymiz. Endi bu yog'ini birma-bir izlar ham shuni aytishdi, har bir holatingizni qancha vaqt ketishidan qat'iy nazar bizni to'lig'icha ko'rib chiqib, bu nazoratda mana biz xalq ko'rib kuzatib turibdi deyishdi. Xuddi shunday bo'ladi deb o'ylayman. O'zimni ham komissiya a'zolariga ham aytdim, o'zimni kamchiliklarim hammasi hech nimani yo'qmasa kerak. Men uchun javob beraman. Har bir bo'yicha javob beraman. Lekin bunday noqonuniy harakatlarni qilganlar ham obligatsiyani javobini berish kerak. Sizlardan iltimos, har xil bo'lmag'ur kommentariyalar, boshqalar bo'lmasin, hammasini adolatli yozishlaringizni so'rayman. Yana ko'rishguncha sizlarga sog' bo'linglar. Yana bir bor hammalariga rahmat. Men buni ham tarqat yozganda shunday yozish kerak. Mana O'zbekistonda adolatni namunasi deb. Mana boshlanishi. Xudo xohlasa bu yog'i ham adolatli bo'ladi. Men shunga niyat qilib qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar.